Tanbihul g'oflin. nabiy va rasullarning sayyidi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislari asosida g'ofillarga tanbihlar bayoni 35 bob sadaqaning fazilati faqih Abu Lay samarqandiy alloh u kishini rahmat qilsin aytadi abu zarr radhiyallohu anhu dan qaysi sadaqa afzal deb so'rashdi sadaqaning ko'prog'i va kattarog'i dedi va keyin bu oyatni o'qidi suygan narsalaringizdan infoq ihson qilmaguningizcha hargiz yaxshilikka jannatga yetmaysiz Oli imron surasi 92 oyat agar kishida yaxshi ko'rgani bo'lmasa-chi deb so'rashdi molining ortiqchasidan sadaqa qiladi dedi agar unda mol bo'lmasa-chi deb so'rashdi taomining ozginasidan sadaqa qiladi dedi u ham bo'lmasa-chi, quvvati bilan yordam beradi quvvati bo'lmasa-chi, agar yarimda xurmo berib bo'lsa ham dozoqdan saqlaninglar buni ham qila olmasa-chi, o'zini tiysin odamlarga zulm qilmasin abu dardo radhiyallohu anhu aytadi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam quyosh chiqqanida ikki tomonga nido qilish uchun ikkita farishta yuboriladi ularning nidolarini insonlar va jinlardan boshqa hamma yer ahli eshitadi ey odamlar parvardigoringizga kelinglar albatta ozgina bo'lib kifoya qilgan mol ko'p bo'lib mashg'ul qilib qo'ygan moldan yaxshidir ikki farishta yana nido qilib ey parvardigor infoq qilgan kishining moli o'rniga molni tezroq ber va baxilning molini tezroq xalok qil deb aytadi dedilar ibn abbos radhiyallohu anhu aytadi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir kuni kabaning yopinchig'iga osilib turgan bir kishining oldidan o'tdilar u odam sendan bu uyning hurmati bilan so'raymanki gunohlarimni kechir dedi shunda payg'ambar alayhi alayhissalom aytdilar ey allohning bandasi o'zingning hurmating bilan so'ra chunki mu'minning hurmati alloh nazdida baytullohning hurmatidan ulug'dir ey allohning rasuli dedi u mening katta gunohim bor rasululloh nima gunoh deb so'radilar mening molim ko'p edi qo'y mollarim ham otlarim ham ko'p edi lekin bir kishi biron bir narsa so'rasa go'yoki yuzimdan olov chiqib ketardi dedi u payg'ambar alayhissalom aytdilar ey fosiq ket oldimdan o'ting bilan meni ham yondirma jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki agar ming yil ro'za tutsang va ming yil namoz o'qsang ham hasis bo'lib o'lsang alloh taolo seni do'zaxga uloqtiradi hasislik kufrdan kufr esa do'zaxdan ekanini sahovat iymondan va iymon jannatda ekanini bilmaysanmi oysha onamiz roziyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qiladi u zot aytdilar sahiylik daraxtdir uning ildizi jannatda va shoxlari dunyoga tushgan kim uning shoxlaridan birini ushlasa jannatga yetkazadi baxillik ham bir daraxtdir ildizi do'zaxda va shoxlari dunyoga tushgan kim uning shoxini ushlasa do'zaxga yeltadi. payg'ambar sollallohu alayhi va sallam aytdilar hasis odam allohdan uzoq jannatdan ham uzoq odamlardan ham uzoq va do'zaxga yaqindir Sahih esa allohga jannatga va odamlarga yaqindir do'zaxdan uzoqdir payg'ambar alayhissalom aytdilar mollaringizni zakot bilan qo'rg'onlanglar kasallaringizni sadaqa bilan davolanglar va balolarni duo bilan qarshi olinglar umar roziyallohu anhuning ozod qilgan qullari abdurahmon <imitation> salmoniydan rivoyat qilinadi payg'ambar alayhissalom aytdilar sadaqa so'rovchi o'zi so'zidan to'xtamagunicha bo'lib qo'ymanglar keyin unga viqor va yumshoqlik bilan javob qaytaringlar yo yengilgina narsa bilan yoki ya yaxshi so'z bilan qaytaringlar saad ibn masud kindi rivoyat qiladi payg'ambar alayhissalom aytdilar qaysi inson kecha va kunduzda sadaqa qilib tursa ilon chaqib o'lishdan tom bosib o'lishdan yoki to'satdan o'lib qolishdan muhofaza qilinadi abu Hurayra payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qiladi u zot aytdilar mol sadaqa qilish bilan kamaymaydi va kishi o'ziga yetgan zulmni af etsa alloh unga azizlikni ziyoda etadi qaysi kishi alloh uchun tavozu qilsa alloh uning darajasini ko'taradi ikrima radhiyallohu anhu ibn abbosning bunday deganini rivoyat qiladi ikki narsa shaytondan va ikki narsa alloh taolodan deb keyin bu oyatni o'qidi shayton sizlarni agar infoq ihson qilsangiz kambag'al bo'lib qolishingizdan qo'rqitadi va faxsh ishlarga buyuradi alloh sizlarga o'z tarafidan mag'firat va fazlu karam boylik va'da qiladi ya'ni sizlarni toatga va sadaqa qilishga buyurib fazli va marhamatiga yetkazmoqni xohlaydi alloh fazlu karami keng va bilguvchidir baqara surasi 268 oyat ya'ni fazlu karami keng va sadaqa qilgan kishining savobini bilguvchi zot payg'ambar alayhissalom aytdilar agar qaysi bir qavm ahdini buzsa alloh ularni o'lim bilan imtihon qiladi qaysi qavmda fohishabozlik yoyilsa ularga to'satdan o'lim yuboradi qaysi qavm zakotni man qilsa alloh taolo ularni yomg'irdan qisib qo'yadi nazzol ibn sabra aytdi jannat eshigiga uch qator so'z yozilgan birinchisi la ilaha illalloh muhammadu rasululloh ikkinchisi ummat gunohkor parvardigor kechiruvchi uchinchisi nima amal qilgan bo'lsak topdik bergan bo'lsak foyda oldik nimaiki olib qolgan bo'lsak zarar qildik aytilishicha kim besh narsani man qilsa alloh ham undan besh narsani man qiladi birinchisi zakotni bermasa molining muhofazasini man qiladi ikkinchisi sadaqani man qilsa undan tinchlik xotirjamlikni man qiladi uchinchisi ushrni man qilsa yerining barakasini man qiladi to'rtinchisi duoni man qilsa undan ijobatni man qiladi beshinchisi namozga dangasalik qilsa alloh undan o'layotgan vaqtida la ilaha illallohni man qiladi ibn mas'ud radhiyallohu anhu aytadi qaysilaringiz birdir dirhamni sog'ligida va baxilligida infoq qilsa o'lim vaqtida 100 dirhamni infoq etishni vasiyat qilishdan yaxshidir abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar osmon eshigidan bir farishta nido qilib aytadi kim bugun qarz bersa ertaga mukofotini oladi boshqa farishta nido qilib ey odam bolalari ulash uchun tug'ilaveringlar harob bo'lish uchun quraveringlar deydi payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan ey allohning rasuli siz dunyodan o'tgandan keyin bizga yerning usti yaxshimi yoki ya ostimi deb so'rashdi payg'ambar alayhi alayhissalom aytdilar agar boshliqlaringiz yaxshilaringiz boylaringiz saxiylaringiz bo'lsa ishlaringiz maslahat bilan qilinsa sizlarga yerning ostidan usti üstı yaxshidir agar boshliqlaringiz yomonlaringiz boylaringiz baxillaringiz bo'lsa ishlaringiz ayollaringizga qolsa sizlarga yerning ustidagi osti yaxshidir abdulloh ibn mas'ud roziyallohu anhu aytadilar agar boylik topsang uni qurtlarga yem bo'lmasin yoki qaroqchilar qo'liga tushmasin desang sadaqa qil payg'ambar alayhissalom aytdilar kim zakot bersa mehmon kutsa omonatini ado qilsa nafsini baxillikdan saqlabdi faqih aytadi ozmi ko'pmi doim sadaqa qilib turing chunki sadaqada o'nta xislat maqtalgan beshtasi dunyoda beshtasi oxiratda dunyodagi beshtasi quyidagilar birinchisi sadaqa qilishda molni poklash bor payg'ambar alayhissalom aytganlar ogoh bo'linglar savdoda bema'ni so'z qasam va yolg'on bo'lib turadi shuning uchun unga sadaqani ham qo'shinglar ikkinchisi sadaqada badanni gunohlardan poklash bor alloh taolo aytadi ey muhammad siz ularning mollaridan bir qismini o'zlarini poklab tozalaydigan sadaqa sifatida oling tavba surasi 103 oyat uchinchisi sadaqa qilish kasallik va balolarni daf qiladi payg'ambar alayhissalom aytadilar kasallaringizni sadaqa bilan davolanglar to'rtinchisi sadaqa qilishda miskinlarga xursandchilik ulashish bor amallarning afzali mo'minlarni xursand etishdir beshinchisi sadaqada molning barakasi va rizqning keng bo'lishi bor alloh taolo aytgandek ne bir narsani infoq ehson qilsangizlar alloh uni to'ldirur sabaa surasi 39 to'qqizinchi oyat oxiratdagi beshta hislat birinchisi sadaqa qattiq issiqda egasiga soya bo'ladi ikkinchisi sadaqa qilganning hisobi yengil kechadi uchinchisi sadaqa amallarni mezonda og'ir qiladi to'rtinchisi sirotdan o'tishga ruxsatnoma beshinchisi jannatdagi darajalarni ziyoda etadi agar sadaqada miskinlarning duosidan boshqa fazilat bo'lmaganda ham oqil kishi unga rag'bat qilmog'i vojib bo'lardi endi unda allohning roziligi yu shaytonning g'azabi bo'lsa qanday qilib rag'bat etmasin kishi 70 ta shaytonning soqolini bo'shatmaguncha sadaqa qilishga qodir bo'lolmaydi bu ishda solihlarga ergashish bor chunki solihlar sadaqa qilishga qattiq e'tibor berar edilar faqih aytadi ummu zar radhiyallohu anha oysha onamiz roziyallohu anhoning oldilariga kirib turardi u zot aytadi bir kuni abdulloh ibn zubayr radhiyallohu anhu oyshaga 2 qopchada 180 ming dirham yubordi shu kuni oysha ro'zador edi keyin odamlarga tarqata boshladi kechqurungacha oldida dirhamdan hech narsa qolmadi kechgirgach ey joriya iftorligimni keltir dedi joriya non bilan yog' keltirdi oyisha roziyallohu anha dirhamlarni bo'layotib o'zimizga <imitation> ham olib qolganingda bir dirhamga go'sht olardik dedi joriya aytdi meni koyimang agar eslatganingizda edi shunday qilardim urva ibn zubayr aytadi men oysha onamizning yetmish ming dirham sadaqa qilganini ko'rdim ko'ylagining yoni esa yamoqli edi zikr qilinishicha abdul ibn hasanga 50 ming dirham meros qoldi shunda birodarlariga bir hamyonni yuborib aytdi birodarimga jannat so'rar edim endi qanday qilib ulardan dunyoni qizg'anayin xabarda zikr qilinadi bir xotin hasson ibn abu sinonning oldiga kelib biror narsa berishini so'radi u kishi xotinga qaradi u g'oyat chiroyli edi ey g'ulom unga to'rt yuz dirham bergin dedi unga ey allohning bandasi bu xotin sendan bir dirham so'radi sen esa 400 dirham berding deyishdi hasson aytdi uning chiroyini ko'rib u qiynalib qolganda gunohga kirib ketishidan qo'rqdim va uning behojat bo'lmog'ini xohladim Shoyat shunda biror kishi unga rag'bat qilib nikohiga olsa xabarda keladi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sahobalardan biriga qo'yning boshini hadiya qildilar u sahobiy falonchi birodarim mendan ko'ra muhtojroq deb haligi narsani unga yubordi keyin unisi ham xuddi shunday o'ylab boshqa kishiga yubordi shunday qilib bu narsa yetti uyni aylanib birinchi kishinikiga qaytdi so'ngra ushbu oyat tushgan ekan garchi o'zlarida ehtiyoj bo'lsa-da, o'zlarini qo'yib o'zgalarni isor ixtiyor qilurlar hashr surasi 9 oyat yana aytilishicha bu oyatning tushishi ansorlardan birining ishi bilan bog'liq hasan rivoyat qiladi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlarida bir kishi ro'za tutdi kechqurun bo'lganda iftorga hech narsa topmadi keyin suv bilan og'zini ochdi so'ng kelasi kuni yana ro'za tutdi 3 kun ro'za tutib ko'p holdan toydi bu holda ansorlardan biri ko'rib kechqurun uni uyiga olib keldi xotiniga bugun biznikiga mehmon tushdi ovqating bormi dedi xotini bir kishi to'yadigan ovqat bor dedi ikkalasi ham ro'zador edilar ularning bir yosh go'dagi ham bor edi unga yeri shu taomni mehmonimizga beramiz va o'zimiz bir kecha sabr qilamiz bolani xuftondan oldin uxlatib qo'y taomni keltirgach u to'yib olgunicha chiroqni o'chirib qo'y shunda mehmon bizni ham taomdan yeyapti deb o'ylaydi dedi u ayol taomni keltirdi va chiroqqa yaqinlashib go'yo uni to'g'rilayotgandek bo'lib uni o'chirib qo'ydi u ansoriy tavoq qo'lini uzatar lekin hech narsa yemasdi mehmon tavoqdagi narsani boricha yeb tugatdi ansoriy ertalab turib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan bomdod namozini o'qidi payg'ambar alayhi assalom namozni tugatib salom bergach ansoriyga qarab siz ikkingiz qilgan ishdan alloh taolo xursand bo'ldi ya'ni rozi bo'ldi dedilar va bu oyatni o'qidilar garchi o'zlarida ehtiyoj bo'lsa-da, o'zlarini qo'yib o'zgalarni isor ixtiyor qilurlar hashr surasi 9 oyat ya'ni o'zlardagi narsalarni o'zlarga kerak bo'lsa ham och bo'lsalar ham boshqalari uchun beradilar kimki o'z nafsining bahalligidan saqlana olsa bas ana o'shalar najot topkuvchi zotlardir hashr 9 oyat ya'ni kim baxillikni o'zidan ketkazsa ular allohning azobidan qutuluvchilardir xolid Lifof rahmatullohi alayhi aytadi men sizlarni to'rt ishlaringdan agar o'tgan olimlar xilof qilsa ham rozi bo'lardim birinchisi o'tganlar fazilatni ko'paytirishga ahamiyat berganlari kabi sizlar hech bo'lmasa farzlar bilan kifoyalanishga e'tibor berishingiz ikkinchisi oldingilar toatning qabul bo'lmasligidan qo'rqqanlari kabi gunohlaringizni alloh kechirmasligidan qo'rqishingiz uchinchisi o'tganlar ba'zi haloldan qo'rqib saqlanganlaridek sizlarning haromdan saqlanishingiz to'rtinchisi sizlardan oldin o'tganlar dushmanlariga shafqat va yaxshilik qilganlaridek sizlarning birodarlaringizga va aka ukalaringizga shafqat va yaxshilik qilishingiz vassalomu alaykum ورحمه الله وبركاته